Men so'zlamoqchi bo'lgan bu hikoya Çin xandallığının ahırkı mezgillerdeki Qashqar şəhərindən başlandı. O çağlarda mening dadam Bağdun. Əmdili 10 yaşda ekendi. Ulan çekilmedi. Şekerme tabi. Jigdilongla, jigda, oppa jigda, jigdilongla, jigda, jigdilongla. Jigda, jigdilongla, jigda, jigdilongla. Qachon bilib oldik. Ne? Balam, shuncha kamri jahonda faqat mushu daryolar biz yo'qsillarga hamnafas. Qarana, bu katta qancha yiroqlarga uchib ketgan bilanmi, oxiri o'z makoni bo'lgan mushu daryo bo'yiga yana qaytib keladi. Bağdun, esingda bo'lsin. O'z makonimiz bo'lgan bu tarimdan sen hergiz ayrılma. Uqdingmi? Uqdim. Burun tarim bundaq emaskendik. Hammaleri bağı bo'stonliq. Xuddi jannatga o'xshaydi ekan. Minglagan odamlar baxtiyor turmushda yashab ekan. Biroq keyingi chog'larda yavuz olvosdi kelib, birisi bo'ron chiqirib, shaharni vayron qilsa, ikkinchisi qum ko'chirib, bebayon zaminni vayron qilib etgan. Yana birisi vabo kesili tarqitib, odamlarning jeniga zomin bo'lgan ekan. Shundan keyin tarim dashti bayonga aylanib ketgan. Buva, u olvoslar nemish qo'g'ilib etmabdi ekan. Olvoslarning genini oladigan xanjar Quyosh shahriga solab qo'yilganmish. Qanchalagan yillar, qanchalagan davrlar o'tib ketdi. Toki hozir qadar birma odam uni ochadigan oltin ochqichni topolmagan. Oltin ochqich? Janoblar, Seri doktorning Tarimdagi Tilsimot shahrining oltin ochqichini tepib, Taklimakan qumligini bo'ysundirish uchun hammamiz birlikda ko'taraylik. Bu efendi Paruçik Peçkov. Hazır Peçkov efendim Taklimakan qumligini bo'ysundirish uchun ko'tarayli dedi. Bu bo'ysundurush. Jungo tilida bo'ysundirish degan bu so'z azroq zo'rlik ma'nosini o'z ichiga oladi. Shunlashqa buning o'rniga yaqinroq bir so'zni ishlatsa qanday? Janoblari boshqacha o'ylab qopla. Qulluqni bo'ysundurush pandiki ulug'vor bir ish. Endi zo'rlik degan bu so'zga kelsak, jungo tilidami boshqacha bir ma'noni berish kerak. Shundoq. Giyo unmaydigan cho'l jasiriga yaqinlik so'zning nima keragi? Andaqda Buyuk Angliya imperiyasidagi qumliqni boshqalar berib bo'ysundirsin bo'laverdi ekanda. Ayol podsho oliylarining tavalligida port, shahar, go'zal bog'lari bor.
O haqiqatan yaxshi joy ekan. Agar u yani Rossiyaliklar berib bo'ysundursa, qandoq bo'lar ekan, ha? Bugün sizlerin taze ilhamları keptiken de, he? Do'pey janoblar. Men bir erkin davlatdan keldim. Hech qanday odamga vakillik qilmayman. Faqat ilm, fanga vakillik qilaman.